Oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoq va aholi o'rtasida keng muhokamaga sababchi bo'lgan mavzu Qutayba ibn Muslim rahimahulloh haqida bo'ladi. Qutayba ibn Muslim g'ayratli, jasur jangchi, adolatli rahbar, xiyonatni yoqtirmaydigan, fe'li qaysar, ilm va shariat odami bo'lgan. Afsuski, O'rta Osiyo tarixchilarimiz Islom dinining tarixini tarqalishida rus yahud materialist tarixchilar izidan borgan va arablarni bosqinchi va johildor deb ta'riflashgan. O'rta Osiyo o'lkashunoslari tarix yozishda asl Xitoy yoki arab manbalariga tayanib, so'zning to'liq ma'nosida igna bilan quduq qazishgan deb o'ylaysizmi? Yo'q. Ular asliga murojaat qilishdan ko'ra ko'pincha Moskvadagi rus yahudiy birodarlari tomonidan faqat rus tilida yozilgan tarjimalardan foydalanishgan. Abramzon, Bartolt, Litvinskiy, Sinsaryov, Petrash va boshqalar. Ro'yxatda esa biz faqat rus va yahudiy nomlarini ko'ramiz. Qutayba ibn Muslim rahimahulloh haqida eslaganimizda u zot haqqlariga duo qilishimiz va hamisha yaxshiliklar ustida eslashimiz shart va lozim.